Hazrati Amir Temur bobomizda ham 1000 ta xotini bo'lgan. Mingta, mingta xotini bo'lgan, mingta. Ye. Aha. Amir Temurni qoni bor menda. Ye. Temurning xotini qancha xotini bo'lgan? Mingta. Yo'q ey. Ye. Серьезно? Mingta xotini bo'lgan Amir Temur bobomda. Yo'q ey. Rost. Ye, ishonmadi. Rostdan mingta xotini bo'lgan. Ishonmaydi. Ye. Shu nima bo'ldi endi? Ketdimi? Yo bir chaqiring. Bir 5x to'playlik sizdan. Chaqiring bu yoqqa. Yo'q, hecham yo'q. Chaqiring bu yoqqa yo bir chasni. Yo bir Hamma like bo'lsin. Go go go, hamma like go. Fatalit qilay, yo bir terroristcha chaqiring. Yutamiz dedingizlar. Sardor bilan o'ynasangiz ham yutamizmi endi? Go, hamma like bo'lsin. Ha, yutasiz, ha, yutasiz. Yutasiz, yutasiz deydi menga. Nimani yutmoqchisiz? Sizni yutolmaymizda. Bizni yutish qiyin. Biz yengil emasmiz. Biz yengil emas. Jangchilarmiz. Yo'q ey. Besh. Qani chaqiring bir. Yo'q. Olishgani keldik. Solishgani keldik. Qoshlaringni sari qoshlaringni bo'yab nima qilasan? Qosh ustida ma'nolar borligini bilasan. Qora sochli pultikcham o'zing yaxshi bilasan. Muzlab qolishlaringni ham sezasan. Qoshini tergan, qoshini tergan qiz qiz bo'lmaydi. Termaganman qoshini, ey, jinnimsiz? Qoshini tergan qiz o'zi qiz bo'lmaydi. Qoshini tergan hamma qiz bilan uchrashib yuribsiz-ku, shularga ayting, menga emas. Qoshini tergan qiz qiz bo'lmaydi. Sevishib yuribsiz-ku. Shu qizlaringiz bilan gaplashing. Iltimos. Hozir bilet tashiyman Dubayga. 45 ming dollarlik karat uzugim keladi ertaga. Shunday uzukni shunday ko'rsataman. Erta kechga shunday Dubayga uchib kelasan. Javob beraman. Javob beraman. Menga sizdan hech narsa kerak emas. Va bir narsangiz uchun siz bilan uchrashmaganman men. Uni boshqa qizlaringizga aytasiz. Uzuk deb bordi-ku. Zamirangiz ham, boshqasi ham. Haqiqiy uzuk endi keladi. U arzonroq uzuk. U 5 ming dollarlik uzuk. 45 ming dollarlik uzuk keladi ertaga. Kesin, kesin. Zamiraga bering shuni yana. Kesaturmang, kesaturmang. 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 Ha. Soatingizni ko'rsating qani. Soat emas bu. Braslet. Ha, braslet. Ibragimovich. Ukam. Alhamdulillah. Ahad. Cho'tan. Nima damlang chiqmaydi? Bu 5 ta endi kimdan olgansizlar? Voy voy voy. Maga. Maga. Snapback. Tatu barada. Tony tu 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 karata. Yo'q. Nimalar o'rgangansiz yana? Muzla o'tir. Nimalar o'rganganman yana? Ruschadanmi? Ha, ruschadan uyranib o'rganib olibsizmi? Ruscha ruscha qiz bilan uchrashib ruscha o'rganib olibdi. Repim chiqdi, repim. Ko'rdingizmi? Repim. Repim chiqdi, katta televideniyadan repim. Qanday baho kelas ber, necha baho berasiz repga? Repga necha baho berasizlar? Ko'rganlar bo'lsa baho bersinchi. Repimga, repimni kim ko'rdi? Repimni kim ko'rdi? Repimni. Ko'rganlar necha baho berasizlar? Yomon chiqibdi, biladi. 10, 10, 10, 100, 1000. Voy, молодец. Qattiqlar menikilar. Oho. Ya reper. Kelajagi buyuk, hali diss yozaman, diss. Diss yozaman, diss. Shunday прямо efirda jonli живой доступный diss yozaman, diss. Muzda o'tirish mazzami? Mazzami? Mazzami sizga, mazzami? Voy voy voy, mazzami? Muzlab qoldingiz-u, mazzami? Nimani yutmoqchi edingiz? 5x oldingizmi? Ye. Uchta oldim. 5x oldingiz-ku. Lekin bir she'r olmadingiz. Bugun 20 ta she'r olibman. Bo'ladi. Ye, yolg'on. Ye, ishonmang. Mana 20 ta she'r yo'q-ku. Qani ko'raychi galereyangizni hozir. Tabloga qarang, tabloga. Tepaga. Reytingga qarang, reytingga. Reytingga emas. Bu she'ringizni ko'rdim. 5 ta 5 ta uribdi sizga she'r. Qayerdan ko'ryapsiz? Galereyangizdan ko'ryapman. Ko'rdingmi? Deb bilan qaramay ekanman, opishim. 5 ta 5 ta 5 ta 5 ta 10 ta 11 ta yana bitta ikkita bitta bitta donadan urganlar ko'rinmabdi. 20 ta she'r oldim. Bir kundami? Ha, ya. Bugun ko'rdim ko'z bilan. U bir haftada turadi-ku, u hammasi she'r. A bugun nechi? Nechi haftaning qaysi kuni? Hafta, bir hafta endi bo'ladi-ku. Voy, men bu hafta ikkinchi kun efir ochishim. Har kun ochmayapman-ki. Endi bir haftalik she'rlar yig'ilib turadi-da shunaqa. Ertaga tugaydi уже. Qanaqa, qanaqa? Nima menga prikol tashlayapsiz? O'zi qo'shiqni eshityapti, qaranglar. Уже bildim. Qonli batillar zo'ri bo'ldi-yu. Ye, salgina dam olaylik, uspokойся. Biz ham odammiz, akalar, ye. Mehribonlar, qattiq berlar, ye. Biz ham odammiz, akalar. Qattiq batil bo'ldi-yu, ko'rmadinglar, ko'rdinglar. Qattiq batillar bo'ldi. Dangir-dungur bo'ldi-yu. 200 talik akalar, o'taylik, 300. Sizlar istanadan ham o'tolmaysizlar deyman. O'tib beraylikmi, o'tib? Sizlarga bugun shunaqa shans beryapmiz. Men sizga aytdim-ku, o'zim zo'r bo'lganda tashiyman deb. Qachon zo'r bo'lasiz? Qachon? Zo'r bo'lganda. Norek, bratan. Arhab. Kuchli bo'lganda tashiyman sizga ham battle. Sizlar hech kuchli bo'lmaysizlar, bu kuchli. Hech kuchli bo'lmaysizlar. Xo'p, mayli. Dam olyapti-da, dam olyapti. Nima uchun efir olmay ochmayapti? Dam olyapti. Ko'rmayapsizlarmi videolarni? Bir kun qarasanglar baliq ko'rgan, bir kun qarasanglar pingvin ko'rgan, bir kun qarasanglar mashinada, bir kun qarasanglar yaxtada, bir kun qarasanglar plyajda, bir kun qarasanglar akvaparkda, bir kun qarasanglar Burj Xalifada, bir kun qarasanglar palonchi joyda, pistonchi joyda. Ye, onasini ovozini o'chirib qo'yaylik. Achchiq qilyapti-da menga. Shu uchun kelgan bu, aytdim-ku, shuni aytish uchun kelganda. Shuni aytish uchun menga kelgan. Birinchi prosmotr bo'ladi. Любой video qo'yamanki, stories qo'yamanki, birinchi prosmotr mana bu bo'ladi. Yo'q, e? Sirrazi birinchi prosmotr bo'ladi. Skrinshotga olib qo'yganman, ko'rsatsam uyalmaysanmi? Просто chiqib qoldi-da. Birinchi marta ko'rganman-ku, ana storiesini. Chiqib qoldi-da menga. Ko'rishga uspet qilmaganman. Qo'yilganiga 25 sekund, bu 27 sekund bo'lgan. 27 sekunddagi birinchi prosmotr. 30 ming, 40 ming, 50 ming odam ko'rsa, o'shandan birinchi prosmotr multik bo'ladi. Shuni qo'yaman ko'radi. Rahmat, yutaylik. Yutmaymizmi? Bilmaysizlar, biza bizani yutish endi. Biza bizada, biza bizada, biza biza endi bizada. Biza endi чётки bizada. Ko'zlaring. Endi talablarga binoan bir ikki marta qoqishib 5x yig'ib oldik. Slaviya bu bachalar. Kuchli bo'lganda tashlayman sizga, kuting.